bismillahi rohmanir rohiym xotir kitoblaridan darsimiz davom etyapti bugun yettinchi mart ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda ikki yuz to'qson to'qqizinchi faslga yetib kelgan ekanmiz zamonni so'kmanglar men o'z ko'zim bilan ko'rgan bir musibatim shuki haloyiqqa zamonni da katta musibat voqea bo'lmagan yani eng yomon narsa odamlardagi bir balo odamlar oddiy hisoblab qolgan lekin katta bir gunoh zamonni so'kish va zamonni ayblash qizig'i bu hamma millatda borda bu o'zi johiliyatda bo'lgan ekanda chunki hamma o'tirib olib ey qaysi zamonda qolib ketdik deyaveradiyu qarasangiz bukunmizdan o'lganimiz yaxshi edi deb masalan ana shu zamonni so'kish deyiladi rasulloh allo alayhivsallam bundan qaytarganlar zamonni so'kmanglar chunki olloh u zamon deganlar buni ma'nosi ya'ni shu zamonni olloh bajaryapti zamon o'zicha bo'lmaydiku masalan doim aytamizku bir ovqatni so'ksangiz ovqatni so'kmagansiz oshpazni so'kkan bo'lasiz oshpazni dili og'riydi ovqatda nima ayb chunki yani buni ma'nosi ya'ni sizlarni masalan o'zi jamliklaringni tarqatgan bo'lsa agar va ahlilaringni o'ldirgan bo'lsa u olloh deganida u sizlar shuni so'kyapsizlar va shuni sizlar zamonga nisbat beryapsizlar bularning hammasini qilgan zot bo'lsa olloh ya'ni jamingni tarqatgan ahlingni o'ldirgan degani odatda shunaqa paytda odamlar zamonni so'kadida ya'ni ey qanday zamonlarga qoldik avval zamonlar qanday edi deb ya'ni ahli oila bilan birga edik deydi yoki masalan ahli oilasi o'lganidan shikoyat qilib qoladi men ajablandim qanday qilib bunaqa holdi men o'sha kasal odamlarga bildirsam ekan ya'ni zamonni so'kish emasligini odatda shu kasal bo'lsa so'kadida odam bular o'sha johiliyatdagi holda qolib ketgan bular o'zgarmaganlar hattoki gohida bir tupu tuzik adib odamlar ya'ni ilmli odamlar deganida o'zi davolaricha masalan u kamyob odamlar ham jamlanib turib ish fikri quruq zamonni yomonlash bo'lib o'tiradi qarasang deyapti ular ehtimol robbima jaalulloha dunyo va ollohni o'zi dunyo qilib borib gapiradi gapida ya'ni qanday qilib desangiz masalan ey dunyo unday qildi dunyo bunday qildi deb aslia olloh qiladiku to'g'rimi ollohni yani, dunyo yani, qilib yuborganda keyin dunyoni so'kishga o'ziga yo'l topib olgan shunday qilib hattoki abul Qasim, al haririyni ko'rdim men deydilar bir sher aytgan ekan sherida maqsadi qisqasi o'tib boribh zamonni so'kkan ekan yana muhims sheri xullas bu yaxshi narsa emas deyaptilar ya'ni ko'p odamlarni ko'rdim o'zlarini fuqaho deb ko'p narsani tushungan deb sanaydilar lekin shundan tiyilmaydilar ya'ni zamonni so'kishlikdan yani qizig'i odamlarda maqtashga to'g'ri kelsa ham keyin zamonni maqtaydi masalan tabiatning inomi bizga ona vatanimiz deb bir narsalar deb ollohni madih qilmaydi 'sha tabiatini madih qiladi zamonni yana ular agar zamondan maqsadlari shu vaqt o'tishini nazarda tutsalar u vaqtni o'tishini o'zini ixtiyori yo'qku o'zini istagi yo'q uni va u rushtu hidoyat zalolat nimaligini bilmaydi zamon ya'ni shuning uchun uni malomat qilinishligi ham to'g'ri bo'lmaydi zamon chunki mudabbar mudabbir emas mudabbar degani ya'ni boshqarilyapti u boshqaruvchi emas u mudabbir unda tasarruf qiladi u tasarruf qilmaydi ya'ni mudabbir uni boshqaradi u o'zicha zamon boshqarilmaydi shuning <Sanye>, uchun ham oqil odamga men o'ylamaymanki ana shu mazammatga ishora qiladi deb ya'ni shu dunyoni malomat qiladi deb o'ylamayman deyapti ya'ni bu zamonni iroda qiladi deb o'ylamayman deyapti deyaptik ya'ni hukmi yomon deb u ollohni iroda qiladi deyapti zamonda chunki hech qanaqangi qudrat ixtiyor yo'qku yani shunday yani, qilib qarasang ollohni so'kkandan keyin islom bog'ichidan chiqib ketadi unaqa odamlar ollohni so'kkandan keyin murdat bo'ladida odam va bu qa ishlarni yaratganga nisbat berib qo'yadi keyin qarabsanki yaratganda hikmati noqislikni iddo qilib qo'ygan e'tiqod qilib qo'ygan bo'ladi va nosahih ishlarni qilgan bo'ladi xuddiki iblis odam alayhissalomni afzal qilganini olloh e'tiroz bildirdiyu bunda ham o'zicha iblis ham shu zamonni so'kdida lekin kimni so'kib qo'ygan bo'ldi oxiri ollohni so'kkan bo'ldi ya'ni odam unday men bunday degan gaplar bilan ollohni hikmatiga til tegirib qo'ydi bunaqangi odamlarda mana bunaqangi e'tiqod bilan islomni e'tiqod qilgani ularga foyda bo'lmaydi yani zamoni so'kib yurgan odamni yani ni musulmonman degani foyda bo'lmaydi namoz o'qigani ham foyda bermaydi balki ular kofirlardan yomon bo'ladi chunki endi kofir ya'ni bilmaydida yaratgan bu dunyoni boshqarayotganini shuning uchun so'kaveradi hamma narsani manalar bo'lsa endi bilib turib shu dunyoni yaratgan boshqarayotganligini zamonni so'ksa kofirdan battar bo'ladi olloh ularning bir ishini isloh qilmasin rushta hidoyatga hidoyat qilmasin ularni endi kimdir aytishi mumkin shu duo yaxshimi endi hidoyat qilmasin deb hidoyat qilsin desa bo'lmaydimi ular o'zi bir hidoyatda yani, ular ya'ni n kofiremas deyapmizu ularni hidoyatdan yuz o'girgan ular bunaqangi odamlarga jazo tarzida duobat qilish joiz hidoyatni bir ko'rmay bilmay yurgan odam bo'lsa kan aytasizda bechora olloh bir hidoyat qilsa ko'rar shu ham haqiqatni deysiz ha ular ko'rib turib haqiqatlarni yuz o'girgan xullas maqsad bu fasldan zamonni so'kmaslik kerak ana shunaqa uchuchinchi fasl oxiratda savob ziyoda bo'lishi dunyoda amal miqdoricha ya'ni u yoqda ko'proq ajrga ega bo'lishni istagan odam bu yoqda ko'proq mehnat qilishi kerak bu haqida o'zi rasululloh so'zlari ham borda inna ajroki qodri bordeganlar oysha onamizga bilginki u yoqdagi ajring bu dunyodagi charchog'ing miqdoricha qancha ya'ni ibodatga tez to'ksang shuncha ajring ko'p bo'ladi men o'zimdan ham boshqalardan ham bir ajoyib holatni ko'raman g'aflatga moyil bo'lamiz qo'limizda bor imkoniyatlardan ya'ni amal qilmay g'aflatga bosib g'aflat bosib o'tiramiz holbuki umr qisqaligini bilamiz va savob ziyoda bo'lishi narigi dunyoda bu dunyoda amal ziyoda bo'lishligiga qarab qolganini bilamiz shunga qaramay amal qilmaymiz deyaptida bilamiz shu şu narsalarni shuning uchun ham bu umri qisqa odam har bir kunini g'animat bilishi kerak xususan mino kunini deyapti ekan mino kuni ya'ni haligi yani hajda hojilar minoda o'tiradiyu oxirgi kunlar bo'ladida u o'shandan keyin ketiladi endi hozir buni misol qilmoqchilar shunchaki masalan hajda oxirgi mino kunlarida o'tirgan odam ertaga ketasan desangiz qanaqa har soniyalarni g'animat bilib qoladiyu ana shunaqa bo'lib o'tirish kerak demoqchi va ketishlik soatiga tayyor bo'lib o'tirishlik kerak va yani qalbing sen yaratilingan g'oyangdan boshqa narsaga mashg'ul bo'lmasin nafsingni sen o'sha achchiq bo'lsa ham ibodatga undagin nafsing unamasa nafsingni majburlagin va nafsingni arqonni uzun qo'ymagin ya'ni xohlagan ishni qilib yuraverishligiga chunki sen o'tloqdasan hozir endi ikki saf orasida bo'lgan kishiga o'zining ishidan mashg'ul bo'lishligiga imkon yo'q ya'ni undan qabih narsa yo'q ikki saf orasida deganda ya'ni masalan tasavvur qiling jang paytida ikkita dushmanni orasida o'tirgan odam o'ynab o'tirmaydiku chunki hozir bir o'q kelibdi deb o'lishligi mumkin xuddi shunga o'xshab demoqchilar sen ikki dunyoni orasidasan hozir ertaga har lahzada o'lim kelib olib ketishligi mumkin shuning uchun ham behuda narsa bilan mashg'ul bo'lishliging <laughs> deyapti keyingi fasl uch yuz birinchi fasl sir saqlashga buyruq uham ko'p o'tdi o'zlariham aytyaptilarki men bu ma'noni kitobda ko'p takrorladim ya'ni sir saqlash kerakligini inson odamlarni qo'lidagi narsalarga yoki odamlarni oldida yarmaydigan narsalarni ochilib sochilib gapiravermaslik kerak gohida bir odamlarni oldida inson ochilib sochilib gapiradi ha do'stimku deb o'ylaydi do'st do'stiga aytadi yoki borib sultonga aytadi keyin qarabsanki u e'tibor qilmaydi holbuki halokatiga sabab bo'ladi ham bo'ladidiu shuning uchun ham men qalbi sog'lom odamga nasihat qilamanki odamlarda o'zicha yaxshilikni gumon qilayotgan bo'lsa ham odamlardan ehtiyot bo'l baribir yaxshi deb o'ylasang ham deyapti yani va odamlarda ichida biror gapni aytma odamlarga yaroqsiz gapni ya'ni odamlarga kerak emas narsani gapirma deyaptida o'zing haqingda siring haqida va senga do'stligini izhor qilgan yoki dindorligini izhor qilgan odamlarga ham aldanib qolma hozir chunki iplos ko'payib ketgan bilib bo'lmaydi odamlarni deyapti yani shuning uchun ham o'zingni siringni hammgaytan keyingi fasl uch yuz ikkinchi fasl uyg'oqlar tasbihi ya'ni tasbih aytish ikki xil bo'ladi uxlaganlar tasbih aytishi bor uyg'oqlar tasbih aytishi bor uxlaganlar uyg'oqlar deganda biz haqiqiy uyqu haqiqiy uyg'oqlikni nazarda tutmayapmiz qalbi uxlaganlar masalan tasavvur qiling gohida mana allohu akbar allohu akbar subhanalloh subhanalloh deb yuribsiz boshqa ishlarni qilib yuribsiz nia qilayotganingizni o'zingiz bilmaysiz nima deyotganigingizni ana shu uxlaganlarni tasbehi deyiladi uyg'o odamni tasbehi u aytayotgan gapini tafakkur qilib tasbeh etadi aytayotgan tasbehini ya'ni hozir buni misollar bilan tushuntiradilar men aksar odamlarni ibodatini tamul qildim qarasam odatga aylanib qolgan turadi ibodat qiladi tasbih aytadi boshqa qiladi tafakkur qilmaydida misol tarzda aytdikku o'likka borib yosinni o'qiydi ibodatmi shu odat u a chunki ibodat bo'lsa shu yosin surasini ichida aytib o'tiribdi o aytdiku u tirikka u deb taborakni o'qiydi o'likka borib odat bu ibodat emas u chunki ibodat bo'lganda ichidagi ma'nosini tafakkur qiladida u tirikka kelgan sura bu yani odamlarni ibodatlari ana shunaqa odatga aylanib qolgan ibodatga emas ammo uyg'oq zotlarning ibodatlari bo'lsa ya'ni qalbi uyg'oq zotlarni ularni odatlari ham haqiqiy ibodat bo'ladi odatiy ishi ham ya'ni masalan g'ofil odam subhanalloh deydi qarang deyapti odatda subhanalloh subhanalloh deb yuradiyu tasbih sanab ya'ni g'ofil odam uyg'oq odam esa uning fikri o'zi tinimsiz maxluqotlar ajoyibiga qarab xoliqni buyukligiga qarab uni fikri shunda harakatga keltiradida de, subhanalloh deydi masalan rostdanda hozir mana subhanalloh deng desam subhanalloh deynsiz bilan bir oyatni sizga tafsir qilib bersakda masalan ajoyib ma'nolarni eshitsangiz oyatda yoki bir maxluqotlarni tafakkur qilib ajoyibotligini ko'rsangiz subhanalloh desangiz u boshqacha chiqadi ana shuni aytyapti uyg'oq bilan uxlaganni tasbehini farqi haligi muddasiy surasini tavsirida aytgandiku robbaka fakabbir oyatini tafsirida robbingizga takbir ayting hozir odamlarni ko'rasiz minbarda turib ollohu akbar deydi mehrobda turib ollohu akbar deydida keyin chiqib turib davlat katta deydi shu odam demak tasbehi odat bo'lib qolgan degani unga ibodat emas tushungani yo'q u nima deyayotganligini yoki so'plar ishini qarang bir million marta subhanalloh deydi qabrdan borib madad so'rab o'tiradi ho subhanalloh deb nimani aytding sen subhanalloh degani o'sha olloh pok shunaqangi sheriklardan boshqa bir nimalardan o'rtaga vositachilardan pok degani bir million marta subhanalloh deb endi borib qabrdan madad so'rab o'tirgani dalilki uxlab tasbeh aytyapti shuning uchun ham alloh taolo haligi mo'jizaviy oyatlarni gapirganda subhana kalimasi bilan keltiradi masalan asrobi abdi minal harom ila aqso deydi payg'ambarimiz isrof kechasida sayr qildirganligi haqida gapirib subhana deydi shunda chunki rostdan ham masalan aytdikku bir kechada makkadan baytul mahdisga baytul mahdisdan yetti osmon ustiga chiqib qaytib kelishlik subhanalloh deyiladigan narsada u ana shu uchun ham o'shanaqangi o'rinlarda chiqqan subhanalloh boshqacha chiqadi u uyg'oq odamdan chiqadi inson masalan bir anorni fikr qilsin deyapti bitta misolda endi ya'ni anor qo'lingdagi anor o'zi aytyapmizu biz hozir quruq iste'molchi bo'lib qolganmiz hamma narsani yeb ichib otib ketaveradi odamlar unday o'ylamaydi qanday bo'lyapti bu narsalar o'zi o'ylash kerak o'shani mana aytyaptiki bitta anorni qaragin anorni donlarini tizilishiga nazar solgin deyapti qator ichida terilib turibdiku donlari anorni va o'sha donchalar pardalar bilan hifs qilib qo'yilganiga qaragin lallayatadoal o'sha narsalar chirib ketmasligi uchun ya'ni haligi anorni ochsangiz stidan birinchi o'rinda haligi pardasi chiqadiku qarasangiz bunday teri bilan anor doni o'rtasida parda bor ya'ni keyin o'sha suyakni donakni e, e, suyagiga suv qoyim su qilib qo'yilganini qara ya'ni anor donagi borku ichida kichkinagina o'shani qarasangiz ustida suvda u qoplanib turgan narsa shu shshunda bunday siqsangiz quruq donaga qolib ketadi suv bo'lib chiqib ketadi u yog'i qarang deyapti shunday selafanchadek qilib yoki shishadek qilib suv anorni <laughs> sokini ya'ni o'sha donagini ustiga alloh taolo qoplab qo'ygan keyin ustiga bunday parda qilib qo'ygan yoki qopqoq qilib qo'ygan anorni ustiga u o'sha anorni ichidagi donlarini saqlab turadi endi bu bir tafakkur qilsang ana shuni boshqa subhanalloh deysan demoqchilarda oddiy bir yeayotgan narsalaringdan shunday tafakkur qilsang oddiy bitta misolda masalan qarang olmani po'chog'i bilan yesangiz biror joyda zarar qiladimi yo'q odatda zarar qilmaydi to'g'rimi olmani po'chog'i bilan yesangiz masalan lekin bugungi kunda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni qog'oz bilan telefon bilan yubori bo'ladimi bo'lmaydi yuvorib selefan bilan oddiy masalan haligi dorilarni ustidagi kapsulasini ham qarasangiz moldan bir cho'chqadan bir nimalarni suyuqliklardan jelatinidan olyapti o'sha ham zararli aslida odamzotni qarang mana qoplab qo'ygan qopqoqlari qanaqangi zararli olloh qoplab qo'ygan qopqoqlarini qarang posti bilan yuborsangiz ham hech narsa qilmaydi hattoki masalan hozirgi kunda haligi apelsinni po'chog'idan murobbo qilinyaptiku apelsinni po'chog'idan qarang o'zi aslida u ichidagi apelsinni saqlash uchun yaratilingan lekin o'sha ham behuda ketmaydi ollohni yaratgani ana shunaqa ya'ni yaratkan, yoki tuxumni ichida jo'jani tasvir berishini qarang olloh masalan tuxum chaqsangiz sariq oq suyuqlik bir hopni qo'yib qo'ysangiz shuni jo'jaga aylanib qoladi ichida qayerdan aylanyapti nima unga kiryapti hamma yoq yopiq qiziqda bu narsa ya'ni qanday u jo'jaga aylanib qolyapti tuxumni yani, ichida ana shunda subhanalloh deydi odam yoki onani ichlarida odamzod yaralishini qara deyapti bu ham xuddi shunday hamma yoq yopiq qarasa onani o'zi ham sezmaydi ichida yaralyapti odam bugun tafsirda aytdikku mana bitta telefon zavodga yoki mana kamera zavodga borsangiz tarang turun qilib ishlayotgan narsalardan boshi og'ri ketai ona qornida bolani qulog'i ko'zi hamma yog'i shakllanyapti sezmaydi ham u qanaqa bo'lyapti ichida bitta zavod ishlayapti uni ya'ni bundan boshqa qancha shunaqangi maxluqotlar endi qarangda yana o'shanaqangi zavodlarga ishlayotgan odamlarni qarasangiz yoki o'shanaqangi dori zavodlarda ishlayotgan odamlarni hammasi og'ziga maska kiygan qo'lida perhatka begona odam kirishi mumkin emas yerga qarasangiz masalan ya'ni chunki deydi mikrob tushadi yoki chang tushadi deydi mexanizmlarga ishdan chiqadi deydi a endi qarang ayol homilador erkak ayol qo'shilaveradi hech narsa qilmaydi bolaga yani, begona odam kirmasin deyilmaydi u yerda qarang ya'ni bu allohni mo'jizasida bu aslida yana avrat o'rni yur ya'ni qancha infeksiya tushishi kerak bolaga masalan tushmaydi shunaqa saqlab qo'ygan bundan boshqa maxluqotlarga qarasang mana shularni fikr qilish xoliqni buyuklashlikka qarab seni qo'zg'aydi ya'ni jim o'tirolmaysan deyaptida bu narsalarni tafakkur qilgandan keyin keyin o'z o'zidan subhanalloh deon ana shu uyg'oqcha subhanalloh uxlab aytish emas subhanalloh kerak bo'lsa aytsak ham bo'ladiki haligi hayol parishon bo'lib o'zi nima qilayotganini bilmay yuz marta subhanalloh degandan o'tirin bitta mana shunaqa narsani tafakkur qilib bitta subhanalloh subhanallohdeng foydaliroq odam o'zi nima deyotganini bilmay ajrab subhanallo subhanallo subhan deb yurgandan ko'ra st katta haligi perlarni ko'rsatishdiku bir ikki metrlik tasbehni olib olgan ikki metrlik tasbeh endi mingta bormi uni ichida donalari tasbihdi haligini bitta ikkita qo'l bilan ushlab olganda bitta qo'ldan bitta qo'lga qarab uloqtirib uloqtirib yuboryapti bitta o'tishlikda bir ellikta oltmishta donasi o'tib ketyapti tasbihda ana shunda subhanallo degani ekan u bitta aytishligi bitta o'tganda ellikta oltmishdta o'tib ketyapti yoki varrakn aylantirganday qilib aylantirib yotib bittasi qo'lida ventilatorday qilib tasviqni yuzta donalik tasbih aylanib ketyapti shu bittada yuzta aytib yorar ekan u undan ortiq amonlik bormi keyin yana aytyapmizki shuncha qilganini yana borib habita qilib keladi borib bitta perdan madad so'rab yoki bitta go'rdaki avliyodan yordam so'rab a undan ko'ra bunaqangi ahmoqlikdan ko'ra o'tirib bir ikki soat mana bu hujjatlik filmlarni tomosha qilgin deb bir marta subhanalloh degin maxluqotlarni yaralishi haqidagi hujjatli filmlarni tomosha qilib bir marta subhanalloh degin o'sha foydaliroq bo'ladi ya'ni ha subhanalloh deydi qarasang deyapti ana shu tasbeh bu fikrni samarasi bo'ladi ya'ni fikridan kelib chiqqan tasbih bo'ladi og'izdan emas fikrdan ha odamlarni tasbih hozir oshqozondan chiqyaptida u fikrdan emas ya'ni og'izdan chiqyapti q nafas yo'lidan demoqchiman ana shu uyg'oqlarning tasbehi deyiladi ularning fikrlari izg'averadi tillari subhanalloh deb fikrlari izg'averadi qarabsanki ularning ibodati haqiqiy tasbih bilan voqe bo'ladi ya'ni haligiaqangi uxlab aytayotgan tasbeh bilan emas misol uchun aytamizu nima uchun sajda qilsak subhanalloh deymiz yoki subhana robbil ala deymiz alo surasini tavsirida aytgandik bu narsani chunki biz o'zimizni eng yuqori a'zoyimiz peshonamizni oyoq ostiga qo'yib oliylik robbimizga xos biz bechoralar ana yani shunday pastmiz deb kamtarlik qilamizda shuning uchun o'shani aytamiz odamlar hozir sajdaga boshini qo'yadi subhanaallah ubhanalloh subhano deydi nima nimadeyotganini o'zi bilmaydi chal chulpa qilib aytib haligi tasbehlarni yoki misol uchun masalan namozga kirishda aytdikku ollohu akbar deb kiramiz nima uchun chunki olloh akbar men kulishey degani bu hamma narsadan olloh buyuk orqamga otdim hamma narsani men hozir olloh bilan ibodatga kirdim deb kirish bu olloh akbar namozga kiradida qanday chiqqanini bilmaydi namozdan odam nima yani o'qidi namozda nima yani qildi esidan ham chiqib ketadi endi qarang bu, bu tasbeh aytishda masalan subhanalloh deyishda işte bo'lsa xuddi shunday uyg'oq odamlarni istig'for aytishi ham bor uxlaganlarni istig'for aytishi bor uyg'oq odamlarni istig'for aytish shunday bo'ladiki gunohlarini qabihligi haqida tafakkur qiladi ular ya'ni qancha iflosliklar qilganman men deb astag'firulloh deydida keyin ana bu uyg'oqcha istig'for o'tgan gunohlarini qancha qabihligini taammul qiladi mana bu fikr ularni ichini harakatga keltirib qalbiga xavotir soladi nafsiga nadomat soladi keyin bu narsa ularga shunday samara beradiki ularning biri keyin astag'firulloh deydi bu narsa qarabsizki tildan emas qalbdan chiqadida keyin bu nadomat bilan chiqadi astag'firulloh deyish ana shu tasbeh va istig'forlardir ya'ni uyg'oqlarnikida ammo g'ofillar bo'lsa ular odat bo'lib qolgan aytib yuraveradimi u bu ikki firqaning o'rtasida qancha farq bor osmon bilan yerda farq bor endi bu degani o'tirib tafakkur qilsanggina istig'for yoki salovat yoki tasbih ayt bo'lmasa ham aytma degani emas masalan yo'l yo'lakay yurganda ham shuning uchun so. tasbih aytib yurish kerak deymizu yuravering tasbihlar yo'l yo'laka boshqa lekin haqqoniy tasbih aytishlikni ham unutib qo'ymang demoqchimiz suplarga o'xshab bir million marta aytaman deb o'zini o'ziz vaqtigizni olmang undan ko'ra yuzta ayting o'nta aytingda o'tirib bir tafakkur qiling yo hozirgi kunda tafakkur qilishlikni juda go'zal uslublari bor shunaqangi hujjatli filmlarni ko'ring mahluqotlar haqida olloh shu darajada odamzodga hujjat qoyim qilyaptiki hozir shunaqangi filmlar chiqqan inson ichiga sayohat degan endi avvalgi zamonlarda faqat o'ziga sayyoraga sayohat yer qariga sayohat degan gaplar bo'ladiyu man hozir shunaqangi hujjatli filmlar ishlab chiqarishyapti inson ichiga sayohat rostdan ham qarasangiz u juda ajoyib ko'zlar qanaqa ishlayapti quloqlar qanaqa ishlayapti yurak qanday ishlayapti butun insonni ichiga kirib sayohat qildirib chiqadi odam bunday qarasa o'zi bitta koinotligini ko'radi katta bitta koinot shu odamda jamlangan hamma yoq ishlab yotibdi odamni ana shu narsalarni bunday tafakkur qilib odam keyin tasbih aytsa boshqacha aytadi ya'ni keyingi fasl 303 yuz fasl oxirat bilan shug'ullanish haloyiqdan uzilganlargagina sof bo'ladi bu mavzu ham endi juda ko'p keldi ya'ni halgi okay, himmat oxiratga jamlanish uchun haloyiqdan ayrilish kerak deb ko'p gapiryaptilaru endi mayli o'qiveramiz zarar yo'q yani Bu narsa yana kelyapti mana. ibodat zuhd, oxirat bilan shug'ullanish haloyiqdan uzilishsiz bo'lmaydi odamlarni ko'rmaslik kerak deyapti ko'rma odamlarni gapini eshitma ham odamlarni illo zarurat vaqtida masalan jumaga borasan endi gaplashasan kimlar bilandir jamoatga chiqasan o'sha soatlarda ularda ham ulardan ular ham ehtiyot bo'l baribir ham deyapti o'sha soatlarda ham endi gapga berilib qolib ketma deyaptida endi masalan olim bo'lsang ularga manfaat berishni istasang ularga muayyan vaqtnigina va'da qilib qo'y va ular bilan gaplashib o'tirishlikdan saqlan y yani, masalan soat o'n ikkidan birgacha tamomsalom hozir soat o'n ikkidan deydida o'n birda borioladi soat birgacha deydida keyin uchgacha o'tiradi gap berib qarasangiz bir soatlik dars to'rt soat gap berish bilan o'tib ketadi ana shunday qilma deyaptida muayyan vaqtda va'da berginda dars ber odamlarga ammo endi bugun bozorlarga chiqib yurishligi kishi sotib olib yurishligi shunaqangi bu zulmat bosgan olamni ichiga aralashib yurishlik munkarlarni qabohatlarni ko'rib yurishlik keyin u uyga qaytmaydi bu odam illoki qalbi qorayib qaytadi ya'ni uydan chiqqanday bo'lib qaytmaydi odamni shuning uchun ham murid odam u sahroga va qabristongagina chiqishi kerak chiqmoqchi bo'lsa murid odam murid deganda ya'ni haligi qalbini isloh qilishni istagan shogird perdi oldiga keladiyu muritlar yani bir qancha salaflar masalan savdo sotiq qilar ekanlarda ehtiyot bo'lib turar ekan sha savdo sotiqda ham behuda gapga o'tib ketmaydi debda ehtiyot bo'lib turar ekan lekin shunga qaramay ularni baribir sof vaqti bo'lmas kan ya'ni o'zini asrab qololmasdi deyapti oxiri keyin haloyiqdan aloqani uzib yuborishgan ekan shuning uchun ham ya'ni ehtiyot bo'lib turib bozorga kirib chiqaman deb ham baribir qalb sofligini yo'qotib qo'yishib keyin oxiri umuman bozorlarga chiqmay qo'ygan ekan deyaptida lekin bu bilan endi bozorlarga chiqma degani yo'q chunki mana alloh taolo payg'ambarlar sifatida keltirgan fil asvaq payg'ambarlar ham bozorlarda yurardi degan mayli ularni bunday bozorga chiqishdan man qilib qo'ymoqchi emasmiz hech kimni hozir faqat qalbni ehtiyot qil deyilyapti behudaga yurma hozir masalan ermakka ko'chaga chiqib gap berib o'tirgisi keladiku odam o'tadi qaytadi har xil ayollar boshqa hammaga ko'zi tushgan qalbi qorayadi mana abu dardo aytgan ekanlar men ibodat bilan tijoratni ikkalasini jamlanmoqchi bo'ldim hech ah, jamlanmadi oxiri keyin ibodat tanladim degan ekanlar ya'ni tijorat hech qachon ibodatga imkon bermaydida yeb qo'yadi ibodat vaqtini ham tijorat o'zi olloh oyatda aytgankusheriklarning ko'pi bir biriga o'zi tajovuz qilib qo'yadi deganidek ikkita ihni qilsangiz ham bir biriga tajovuz qilib qo'yadi masalan ibodat bilan tijorat jamlayman deganingizdan keyin bittasi bittasiga ke zulm qilib qo'yadi aniq yo ibodatsiz tijoratinizga zulm qilib qo'yadi yoki tijoratsiz ibodatingizga zulm qilib qo'yadi yoki xuddi shunday masalan haligi ilm bilan kasbni jamlayman deyish ham xuddi shunday dediku ilmni jamlagan odam ilmni jamlayman desa bozori kasob bo'lmasdan do'koni yonib ketmasdan jamlanmaydi iloji yo'q endi shunaqa bir tomonni ya'ni kamroq vaqt ajratib bir tomonga ko'proq vaqt ajratishga majbur bo'ladi ad odam demoqchi hadisda kelgan ekan bozorlar odamni chalg'itib mashg'ul qiladi ya'ni oxiratdan insonni chalg'itadi deyilgan ekan shuning uchun kimiki agar foydali uslubda bunaqangi munkarlardan himoyalanishga qodir bo'lsa himoyalansin endi oilaga kasb qilish kerakku odamzodga aralashish kerakku desang ehtiyotingni olib qolgin deyapti xuddiki tikanni ustida yurgandek bo'lib yurgin oddiy hisoblab qolma shuni biz, biz bugungi kunda mana shunaqangi fasllardan shuni foyda olishimiz kerak oddiy hisoblab qolma hech qachon odamzodga aralashib ko'cha ko'yda hangnoma qilib yurishlik degani chunki unaqangi paytda odamni salomat qolishligi uzoq ya'ni odatda bunaqangi hamma narsaga aralashib yurgan odam salomat qolmaydi ya'ni qalbi salomat qolmaydi demoqchi uch yuz to'rtinchi fasl qalb pokizaligi doimiy taqvo bilan doim bo'ladi qalbing doim pokiza bo'lishini istasang doim taqvo qilib yur haligi odamlar meni qalbim toza deydiyu aytaylik qalbing toza bo'lsa ham hozir amal qilmayotgan bo'lsang bilginki rasvo bo'lgan odamlar shundan aldanadi bir vaqtlar qalbi toza bo'lgan bo'lishi mumkin rostdan ham o'ylaydiki hali ham qalbim toza deb o'ylaydi bir soniyalarda o'zgarib ketishligi mumkin u doim taqvo qilib yurishlik kerak shuning uchun ham kimgaki pokiza qalb berilgan bo'lsa olloh bilan munojot qilish lazzati berilgan bo'lsa shuni holini rioyasini qilsin endi ya'ni qalbini tozalab yursin demoqchida misol tarzida aytamizda bitta odam shug'ullansa qarang shug'ullanganda qomati joyiga keladi to'g'rimi endi agar shuni tashlab qo'ysa avvalgidan battar buzilib ketadi masalan haligi boksyorlarni shunga o'xshagan shug'ullanib yurgan odamlarni qaraganda qarasang shug'ullanmasa agar hamma yog'i shalvirab ketadi terlari osilib ana shunga o'xshaydi qalb toza bo'lgandan keyin qaramay qo'yish ham avvalgidan battar bo'lib ketasan qalbing bir toza bo'lgan bo'lsa endi o'zingni ehtiyotingni olib yur qarab yur deyapti rioyasini qil avvalgidan battar bo'lib ketma o'zgarib ketishlikdan ehtiyot bo'l chunki kishiga qalbining holati doimiyligi taqvo doimiylik bilan bo'ladi mana o'zlaridan bitta so misol aytadilar aytadilarmenga menga bir pokiza qalb berilgandi xilvatda olloh bilan munojat qilish lazzati berilgandi bir kun bir mansabdorlardan biri taomiga chaqirdi meni mehmonga endi unga xilof qilish imkoni bo'lmadi yo'q deyolmaganda katakon endi bordimda ovqatini yedim shuni deydi endi harom ovqat bermaydi u lekin topilishi amaldorlar har doim ham haloldan topmaydiyu ovqat o'zi asli halol lekin uni puli amaldor uni har joydan topgan endi yo'q deyolmay borib yedim shuni taomini deydilar keyin shunaqangi qattiq hollarga yo'liqdim shu zahoti uning uqubatini ko'rdim uning jazosi bir qancha muddat davom etdi va qalbimga o'zim g'azab qildim keyin ya'ni o'zimni o'zim yoqtirmay ketdim demoqchida de. qalbimga qarab va hamma avval topgan lazzatlarni yo'qotib qo'ydim munojot xilvat bir haligi mansabdorni uyida o'tirib ovqat yeganda hali bu shunda vo ajab dedim holbuki men majburda edimku bu holatda yana ya'ni hali endi ixtiyor bilan qilgan odam nima bo'lar ekan demoqchida men de. haligi chaqirgandan keyin yo'q desam bir ozor keladi nafsimga deb borib tabil qilib yeb keldim demoqchida hech ko'zim tushib turgan joyi yo'q edi o'zi deyapti keyin fikr qildim qarasam o'shanda ham men o'sha amirni ya'ni podshoh chaqirganda ham yoki amaldor chaqirganda de, ham bunday rioyasini qilsam bo'lar ekan ozgina luqmalarni yesam men tavil qil yuogan ekanman o'shani ishtaha bilan bunday rioyasini qilib vaziyatdan chiqib ketish miqdoridan ko'pini yeb yorgan ekanman ya'ni u kishi hozir harom ovqat yegani yo'qku to'g'rimi halol ovqat yeyapti ho'p endi shuni ham endi shubhali bo'lganligi uchun yedimmi yedim qilib borib bunday bir chuqum tatib qo'yib qaytib kelsam bo'lardiku demoqchi men nima qilgan ekanman endi ruxsat darajasidan ko'p yorgan ekanman deyapti rostdan ham ruxsat zarur zarurat bo'lsa lekin ko'p yorganman ishtaha işte bilan ana shuni evaziga menga jazo kelgan deyapti shuning uchun ham haligi oyatda aytilnganku kim ocharchilikda qolib ketsada keyin o'limtikdi cho'chqani yemoqchi bo'lsa ham joiz deyilgan bashart adin o'zi istamasdan va u yerda haddan oshmasdan yesa deyilgan misol tarzida aytaylik bitta odam ocharchilikda qolib ketdi cho'chqa yeyishi şi joiz endi bu yeyish joiz ekan deb ha deb shashlik somsalar qilib undan mantilar qilib yeyavermaydi uni shu o'lmaslik uchun nimadir qilib jirkanib yeydi uni ana shu hozir aytyaptilar u hali podshoh u kishiga harom ovqat bergani yo'q halol ovqat berdi lekin nima bo'lganda ham amaldorni ovqati o'shani <usunim> bunday borib bir luqmagina yeb ha bo'ldi bizga ruxsat deb bunday de, ketavuborsam bo'lardi mana yedimi yedim qilib deyapti lekin men o'zimcha tavil qilib ha shahvat bilan yuboribman ya'ni aksarini yuboribman ana shundan qalbimga qoralik tushdi deyapti endi bu bu kishini adolatidan o'ziga tegishli narsani qilgan xatosini qarang aytib beryaptima hozir odamlarga qo'ysangiz shunaqa paytda o'ziga tavil qila boshlaydida u bahona topa boshlaydi ya'ni shunda nafs aytdiki ha qayerdan bilarding uni ovqati ayni haromligini nimaga o'zingcha qattiq qolasan deb nafs tabil qilyapti mana qarang yani harom emasku demoqchi bo'lyapti shunda uyg'oqlik aytdi ya'ni qalbim demoqchi qalbda uyg'oqlik borku baribir qalbim aytdiki ha shubhadan taqvo qilish qayerda qoladi xo'p harom bo'lmasa ham ya'ni aytdiku faqat harom bo'lsa tark qilish kerak shubhadan taqvo qilish qani unda dedim ha harom deyayotganim yo'q men ham demoqchi amaldorni ovqatini lekin taqvo qilish kerakku shubhadan tavil bilan bir ruqma tanovul ta, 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 na, nah, uh, qilganimdan keyin tabiat qolganini tortib ketib qolibdi o'zini yani to'xtatolmay qoladiku ki odam keyi keyin men ikkala ishdan ham mahrum bo'libman keyin ikkala ishga yo'liqibman deyapti ekan ikkala ishga yo'liqdim natijada qalbim yo'qolishlik evaziga yo'liqdim ya'ni nafs to'ydi tavil qildi nafs shubhalik narsani taqvodan yiroq bo'ldi laqitul amarrayn deyapti amroyn emas amarroyn amarroyin degani ikki achchiq holga yo'liqdim ya'ni taomni lazzati ham yo'qoldi halovat ham yo'qoldi demoqchida ikkita achchiq narsaga yo'liqdim taomni lazzati ham yo'qoldi alloh bilan munojatda halovat ham yo'qoldi qalbim yo'qoldi deyapmaney aql egalari ibrat olinglar mana shu narsadan demak xulosa qisqasi inson qalbini pokligini bilsa endi o'sha pok qalbni taqvo bilan davom ettirish kerak aks holda bir qalb buzilib qolsa keyin odam topolmaydi bunaqa qalbni o'ziga kelmaydi qalb xuddiki masalan haligi moshinalarni aytishadiku bir marta avariya bo'lgan moshina keyin zavodan chiqqanday to'g'ilab chiqqaningiz bilan o'ziga kelmaydi baribir hech qachon baribir u avvalgi zavoddan chiqqandek bo'lmaydi odamlar shuning uchun ham qanchaaigi moshina yangidan remont qilib qo'yilgan bo'lsa ham bir avariya bo'lgan desa baribir odam bo'lmaydi bu deydi olmaydi o'shani Qalb, gada, qalb ham xuddi shunaqada qalb ham tozaligini saqlab qolishga harakat qilish kerak chunki bir qalb raso bo'lsa keyin toza qilganingizdan keyin ham avvaligek bo'lmaydi baribir baribir avvalgidek bo'lmaydi keyingi fasl uch yuz beshinchi fasl mo'minning himmati oxiratga taalluqli bo'ladi dunyoga himmat qilmaydi mo'min odam aytadilarki mo'minning himmati oxiratga taalluqli bo'lishlik kerak ya'ni bog'lanishlik kerak chunki dunyodagi hamma narsa oxiratni eslashga chaqiradi odamni ana shu dunyoda oxiratga nazar solib yashash deyiladi nimaga qarasangiz sizni oxiratna ko'rsataveradi sizga ya'ni har qandaqa narsa har kishiki masalan uni agar bir narsa mashg'ul qilsa uning himmati uni mashg'ul qilib qo'yadi ya'ni kimni nima mashg'ul qilsa himmati o'sha bilan bo'lib qoladi oxirat bilan mashg'ul bo'lgan odamni himmati oxirat bo'lib qoladi demoqchi dunyo bilan mashg'ul bo'lgan odamni himmati dunyo bo'lib qoladi masalan qarang agar bir necha xil turlik sanoat egalari bir obod hovliga kirishdi tasavvur qiling yani yaxshi remont qilingan bir uyga kirishdi bir necha xil ustalar ya'ni bir necha xil sanoat egalari degani duratdgor deysizmi betonchi g'isht quyuvchi g'isht teruvchi hammasi ganchikori bitta hovliga kirishdi deng tasavvur qiling shunda qarasangiz bo'zchi to'shaklarga qaray boshlaydi ey gilamlarni qaradi masalan rostda bitta uyga kirsa hamma o'zini kasbiga tegishli joyga qaraydida hamma narsani bo'schi degani tikuvchi ya'ni yoki yuqorida aytgandek o'sha gilamchi gilamlarga qaray boshlaydi va uni qiymatini o'lchay boshlaydi ey palonsim turadi manu gilam deb chunki uni ishi shuda uni mehnati shu najorga qarasang shiftga qaray boshlaydi tomga ey shift zo'r qilingan ekan deb eshik derazalarga qaray boshlaydi masalan va binokorga qarasang devorlarga qaray boshlaydi e devor zo'r ekan deb to'quvchiga qarasang to'qiligan narsalarga pardalarga masalan ko'rpa to'shaklarga shularga qaray boshlaydi endi aytmoqchilarki mo'min odam ham agar oxiratga qiziqsa dunyoda hamma narsada oxiratni ko'rish kerak a shunaqa hamma narsada dunyoda oxiratni ko'rishlik kerak mana najorni ko'ziga hamma taxta zo'r eshik chiqadi ana shu taxtadan deb haligi o'zini eshigi tegishlik deb ko'raveradiku hamma narsani najor betonchi bo'lsa hamma narsadan beton qilishga harakat qilaveradi temirchi bo'lsa hamma narsadan bir narsa yasashga harakat qilaveradi oxiratchi ham xuddi shunday dunyoda hamma narsaga qarasa oxirat ko'rinaverishi kerak ko'ziga uni hamma narsadan oxiratni ko'raishlii kerak mo'min odam ham xuddi shunday masa qaraydi bir qorong'ulikni ko'rsa qabrni eslash kerak ko'ryapsizmi ishida chunki uni u oxirat uni ishi chunki yoki bir alam beradigan narsani ko'rsa jazoni eslash kerak jahannamni masalan istima qilsa masalan jahannamda istima azobi bor o'shani eslaydi olov kuyib qolsa bir joyi masalan jahannam olovini eslaydi birdaniga agarda bir qo'rqinchli ovoz eshitib qolsa surga dam urilishni eslaydi masalan qanaqangi dahshat bo'ladi surga dam urilishlik yoki jahannamni ovozini eslaydi masalan munkar nakirni ovozini eslaydi ovozi borda ularni hammasini ya'ni masalan eshakni hangrashini qarasangiz odam birdanga shu rostdan ham qo'rqib ketadi eshak hangrashida bunday bir munkar ovoz olloh oyatda aytgandek ankarul asvat hamir degan yoki uxlab yotgan odamlarni qarasa qabrlarda yotgan o'liklarni eslaydi hammasi tinch yotibdi masalan qarasangiz yoki bir lazzat ko'rsa jannatni eslaydi ovqat lazzatimi shahvat lazzatimi xullas mo'minni himmati ana shunaqangi u yoqdagi narsalarga bog'lanadi ya'ni bog'lanadiya u yoqdagi jannatdagi do'zaxdagi narsalarga hamma narsaga bog'lanadi mana yani, bu narsa keyin uni hamma narsadan mashg'ul qiladi ya'ni dunyo narsalaridan dunyoda oxirat bilan yashaydi sodda qilib aytganda bu odamda eng borgan joyi shu bo'ladiki holati shu jannatda boqiyligini o'ylaydi eng kattasi shu deyapti mo'min tafakkur qilganda eng katta tafakkur shuki jannatda doim ne'matlar boqiyligini xayol qilsa bu juda katta nimatligini his qiladi chunki uni boqiyligi shundaki tugashi yo'q zavol topmaydi va ne'matlarni bulg'aydigan narsa yo'q ya'ni ne'mat kamayib qolmaydi tugab qolmaydi va har doim nafs o'sha doim lazzatlar ichida aylanib yuraveradi qarasang jannatda ya'ni ne'matni bunday bir nuqsonga yo'l qo'yadigan joyi yo'qda kamtigi jannatda hamma ne'matlarni ichida yaslanib yuradi odam ular yana tugamaydi jannatda ana shunda inson shodlikdan uchib ketadi xursandligidan deyapti va xursandlikdan uchib ketish bizga nima kerak desang keyin bu dunyoda o'sha jannatga yurish odamga oson bo'ladi nima uchun bugungi kunda odamlar iymonni osongina boy berib yuboraveryapti chunki u yoqda nimalar borligini bilmaydida agar aytyaptiki inson ana shunaqa tafakkur qilib u yoqda nimalar borligini bilsa o'sha jannatga qadar bo'lgan yo'l unga oson bo'lib qoladi ya'ni qiyinchiliklar oson tuyula boshlaydi unga alam chekishlikmi shu yo'lda kasal bo'lishlikmi shu yo'lda imtihonlar kelishligimi yaxshi ko'rganlarini yo'qotishlikmi yuk oson bo'lib qoladi masalan nima uchun hozir bitta odam o'lib qolsa bolasi yoki xotini yoki eri hamma narsa dunyoda ko'ziga qorong'i ko'rinib ketadi chunki u yoqdagi ne'mat tasavvur qila olgani yo'q u va o'lim hujum qilib qolishligi ham unga hech narsa emas bo'ladi nima qilibti o'lsak ya'ni qancha narsa kutyapti bizni deydi va o'sha o'limni g'usosiga chidashlik ya'ni o'limni talvasasi borku og'rig'i rostdan qo'rqinchli narsa o'lim og'rig'i o'sha narsa bilan shug'ullanish ya'ni o'sha bilan inson mashg'ul bo'lishligi o'layotgan paytda oson bo'ladi o'lishlik odamga chunki birpas qiynalaman hozir o'laman deydi masalan menga eng qo'rqinchli tuyulgan o'lim uslublaridan biri osib o'ldirilish chunki gohida o'zim bunday burnilarimni yopib bir sinab ko'ramanda odam bir daqiqa ikki daqiqa nafas olmay tursa yurak chiqib ketgadek bo'laveradi eng dahshatli o'lim shu bo'lsa kerak deb o'ylayman olloh asarsin shunaqai ozib o'ldirilishlikdan lekin aytaylik ana shu osib o'ldirilishga inson hukm qilsa ham hozir uni nima kutayotganini eslasa hech narsa bo'lmaydi unga ha besh daqiqa borsin mana besh daqiqa odam shunday tipirchilaydi yuragi chiqqadek bo'lib ketdi shu bilan uyog'i jannat ana shuni aytyapti o'lim g'usosi degani o'lim talvasasi o'sha bilan shug'ullanishligi ham odamga osonlashadi keyin masalan qaragin kabaga mushtoq bo'lgan odamga sahro sahro qumlarni kechib o'tish osonku deyapti oz qoldi oz qoldi deb kabaga qarab yugurib ketaveradi masalan yoki masalan ofiyatga intilgan odamga qarasang dorini achchiqligi hech narsa emasku deyapti to'g'rimi aytamizu haligi kasal kuchayib ketsa odamga ukol olish hech narsa emas bo'lib qoladi sog'lom odamga ukol olish yoqmaydi ey og'ritib deydi ukolni qilman o'zimga deydi lekin kasal odamga haligi og'riqlarni oldida hozir shu ukolni ursa rohat bor degan tushunchani oldida bu ukolni og'riqlariga hech narsa emas bo'lib qoladi masalan narkomandlarga shunga ajablanamanda men qarasangiz tomirlari ima teshik bo'lib ketadi suqaveradi shu ignani tomiriga qiynalib qiynalib chunki uni haligi nashani lazzatini oldida hech narsa emas bo'lib qolganda unga u ukol tiqishlik og'riqlari ya'ni va biladiki u yoqda mevani yaxshiligi bu dunyoda urug'ning yaxshiligi miqdoricha ya'ni ekkaningni o'rasan qancha yaxshi eksang bu dunyoda shuncha mevani yaxshi terasan ana shu uchun endi yaxshisini tanlaydi ekishga ham ertaga o'zi teradida chunki bu hosilini va umrning bahorida ekib qo'yishga g'animat biladi vaqtni bo'shashmaydi chunki ertaga hali kuz faslida oxiratda teradi uni terish bor ya'ni so'ngra mo'min jahannamga kirishni ham xayol qilib ko'radi va uning uqubatlarini hayol qilib ko'radi qarabsanki hayoti bulg'aladi ya'ni lazzat tatimaydida odamga lazzat totmasligi bir hisobdan yomon bo'lsa ham bir hisobdan yaxshida chunki odam shahvatga berilmaydi masalan dunyoga berilmaydi va xavotiri kuchayadi mo'minni ana shunda ikkita holatda ham qarabsanki dunyodan va undagi narsalardan mashg'ul bo'ladi ikkita holatda ham degani jannatni tadabbur qilsa ham jahannamni tadabbur qilsa ham dunyo undagi narsalardan inson chalg'iydi qalbi uni gohida shavq sahrosida izg'iydi gohida xavf sahrosida izg'iydi ya'ni gohida allohga jannatiga ishtiyoqi kuchayib ketib haligi uchib ketgisi keladi yani, gohida qo'rqqandan haligi amal qila boshlaydi demoqchi ikkala holatda de, mo'minga yaxshi bunyan <laughs> bu bu bugungi bu kundagi bunyonni ko'rmaydi ya'ni olamni demoqchi bu olamni ko'rmaydi ya'ni ko'ziga ko'rinmaydi bu olam endi unga o'lim kelsa ham uni salomat qolishga gumoni kuchli bo'ladi o'shanda bu narsa o'zi buyruqda rasulullohm hadisdadeganlar ollohga yaxshi gumon qilib o'linglar shuning uchun ham o'layotgan paytda yaxshi gumon qilish bu ibodat lekin degan joyi bor yaxshi gumon qila olish uchun yaxshi zaxira bo'lishi kerak bu yoqda bo'lmasam siz ixtiyor qilsangiz ham yaxshi gumon qila olmaysiz masalan imtihonga kiryapsiz kallada bir narsa bo'lsa umid qilasizda to'g'rimi imtihondan o'tib ketishlikni bo'lmasam sizga qancha kasalli berilmasin hammasi yaxshi bo'ladi deb bilib o'tiribsiz o'zingiz kim bo'lishingizni xuddi shunga o'xshab inson o'layotganda ham ollohga yaxshi gumon qila olish uchun mana yeda yaxshi amal bo'lishi kerak bu nafsiga shunda inson najotni umid qila oladi oson bo'ladi keyin unga o'lishlik ya'ni qabrga qo'yilganda ham xuddi shunday munkar nakirlar undan so'ragani kelganda ham munkar nakirlar bir biriga aytar ekan qo'yinglar bu bechorani o'zi endi qutuldi bu derkan ya'ni dunyoda o'zi qo'rqib qo'rqib hozir endi zo'rg'a qutuldi o'zi u o'sha dunyo tashvishlaridan dunyo qo'rqishidan endi yana qo'rqitasizlarmi deydida kelib buni qo'yinglar buni teginmanglar derarekan munkar nakir ana yani, shug uchun ham amallari insonni masalan chiroyli odam suratda keladi oldiga qabrda munkar nakirlar ham unga chiroyli bir ko'rinishda kelishadi Yani alloh azijidan so'raymiz tamomiy uyg'oqlikni bizni o'sha fazilatli amallarga qaratib harakatlantirsin uyg'oqlik va bizni razil ishlarni qilishlikdan man qilsin olloh tofiq bersa chunki odam buni qila oladi aks holda bu narsalar gaplar foyda bermaydi olloh yani tofiq bersagina shuncha gapdan keyin ham odam amal qila oladida ya'ni bo'lmasa odam shuncha gapdan keyin ham bilganini qilib ketaveradi keyingi fasl uch yuz oltinchi fasl tidaluha degan mavzu ekan surat ko'rinishi mo'tadilligidadir inshaalloh buni keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam <laughs>